Hozir men turgan mana shu hududda, ya'ni Jarqo'rg'on tumani hududidan o'tuvchi 4R101 avtomobil yo'lining 4-kilometrida kuni kecha odam o'limi bilan bog'liq mudhish yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Lacetti rusumli avtomashina haydovchisi Tataydi Jarqo'rg'on yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan bo'ladi. Nexia rusumli avtomashina haydovchisi esa Jarqo'rg'on Kakadi yo'nalishida harakatlanib kelayotgan bo'ladi. Va Lacetti avtomashinasini haydovchisi tezlikni me'yoridan oshirib harakatlanganligi. Undan tashqari yo'lni ustidagi shu chuqurchilarga tushmaslik maqsadida harakat qiladi hamda qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketadi. Natijada Nexia rusumli avtomashinasini old qismiga borib urilib, yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Ushbu yo'l transport hodisasini voqea joyiga kelib o'rganganimizda quyidagilar ma'lum bo'ldi. Lacetti avtomashinasi haydovchisi 2020 yil yanvar oyida spirtli ichimlik iste'mol qilib transport vositasini boshqarganligi uchun vaqtincha transport vositasini boshqarish huquqidan sud tomonidan mahrum etilganligiga qaramasdan ruxsatsiz transport vositasini boshqarib ushbu yo'l transport hodisasini sodir etgan. Aka, necha yildan beri bu yo'llar mana shu holatda yurib turibdi. Umuman hoziroq qumni qo'yadi. Qum yana buni asfalt ham qilmaydi-da. Shu mashinada taksi bilan yuraman-da, har kuni borib shu yurgim ham kelmay qolgan shu. Mana o'lim sabab mana shu yo'lni buzuqligidan o'lim sabab bo'lyapti bu yerda. Shu nima bo'ladi endi? Bu qachongacha davom ketadi? Yana bir 2 kishi o'lgandan keyin endi sozlaydimi endi bilmay qoldim. Yaqinda avariya bo'lgan ham o'rtog'im bo'ladi u yoqda. Aka, yo'llar umuman talabga javob bermaydi. Mana bu bitta chuqurcha emas-da, bu yerda bunaqa chuqurchalar oz sanab ko'rdim, sanoqqa yeta olmaysiz. Mana shunday holatda yo'llar turishi mumkinmi? Qanaqa tartibda o'zi yo'l ta'mirlashlar amalga oshiriladi? Misol uchun yo'l to'g'ri saqlash qilinish kerak. Bu yaqinda bu nimadan o'tdi saqlashdan mart oyida. Buni saqlash ishlari amalga oshirildi. Endi yo'lni ahvoli bu oldindan aniq. Oldindan nima bo'lgan? Endi iloji boricha ta'mirlashga harakat qilyapmiz. Hozir mana o'zingiz mana yo'l mutaxassisi sifatida mana shu yo'lni holati talab darajasiga qay daraja javob beradi? Bu yo'lda hozirgi yo'limiz yaxshi emas, qoniqarsiz. 324 yo'l belgisida haydovchilarga 50 tezlikda haydang yoki bo'lmasa 30 tezlikda haydang oldinda sizni yo'lning notekis uchastkasi kutib oladi oldinda turibdi deb degan bir shu yo'l belgilari o'rnatsa bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi, o'rnatsa bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Nimaga o'rnatilmagan? Endi tez orada endi harakat qilamiz. O'shani mana siz orqali tuman yo'llardan foydalanish muntar korxonasiga, viloyat yo'li avtomobil yo'llari hududiy bosh boshqarmasiga murojaat qilamiz. Shu rahbaringizga yetkazdiring. Keng jamoatchilikning fikri bu. Sochi bizni qo'yayotgan talabimiz emas, to'g'rimi? Ushbu yo'llarni ta'mirlash, yotqichizlarni chizish, mavjud chuqurliklarni, paydo bo'lgan chuqurliklarni yamash yuzasidan transport boshqarmasiga, Jarqo'rg'on tuman yo'llaridan unitar korxonasiga ta'minnomalar kiritiladi. Aynan mana shu hudud taxminan o'sha ikkita transport vositasini to'qnashgan hududi hisoblanadi. Natijada yo'l transport hodisasi tufayli Nexia avtomashinasida yo'lovchi sifatida harakatlanib ketayotgan bir nafar shaxs olgan og'ir tan jarohat tufayli voqea joyida vafot etgan, qolgan yo'lovchilar va haydovchilar esa shifoxonaga yotqizilgan. Shoshilmaganda kecha shu yigitlar tan jarohati olmasdi. Fuqaromiz vafot etmasdi. Haydovchilar biladi, 100 tezlik bilan borgan joyda 70 bilan yursangiz, ma'lum bir 5 minut, 6 minut kech borasiz xolos. Shofirlarimizdan, haydovchilarimizdan so'rab qolaman, tezlikni me'yordan oshirmaslik. 100 da yurma, 100 ga kir naqliga amal qilishni haydovchilarimizga iltimos qilib qolaman. Oilamizga sog'-salomat yetib borishlik hammamizga nasib qilsin xohlayman. Nasib bo'lsa, mana shu hech kim bunday avtohalokatga uchramasin. Uyiga eson-omon borsin.